Adam aleyhisselamda Allah azze ve celle nihayette çırali yaratken ekenesler. Biz bana tafsirlerde bilemiz ki Yusuf aleyhisselamda hakkıda yapırgenimizde dünyadaki çıraylilerini yer mi Yusuf aleyhisselam dedi deyip aydemiz. Mana şu çıray Adam aleyhisselamdan alingen yer mi? Lekin hama güzellik Adam aleyhisselam dediyken Adam aleyhisselam nihayette güzel yaralgen ekenler. Mana şu halette mana ruh kirip Adam kıyafası gekigenden kigin Allah Hakk Azze ve Celle Adam aleyhisselamın belini siledi. Kıyamatke çekiledigen zürriyatın ruhu yerge düştü. Hamma ruhlarni yaratdi. Biziki ham azizlar. Sizni ota bu hammalarimiz ruhi bir paytda yaraldi. Odam alayhissalomga butun qiyomatiga chekilgan zurriyoti ko'rsatilganda Odam alayhissalom hayratlanib, ajablanib, "Ey Robbim, kim bular?" dedi. "Bu qiyomatgacha keladigan seni zurriyoting" dedi. Mana shu ruhlarning ichida bir ruhga Odam alayhissalomning ko'zlari tushdi. Qarasalar, hammasidan ko'ra nihoyatda nurli bo'lib turibdi ekan. Odam alayhissalom so'radiki, "Robbim, mana bu nurli ko'rinayotgan ruh kimning ruhi?" dedi. Bu seni avlodin bo'lib keladigan Davud alayhisalomning ruhi. Alloh azza va jalladan Odam alayhisalom so'radiki, "Yo Rabbi, mana shu avlodim Davudga necha yil umr berasan dunyoga kelgan paytda?" dedi. Alloh azza va jalla unga 60 yil umr beraman dedi. Shunda Odam alayhisalom, "Ey Robbim, mana umrimdan 40 yilini mana shu Davud alayhisalomga bergin" dedi. Alloh azza va jalla Odam alayhisalomning umridan 40 yilini olib Davud alayhisalomga qo'shib qo'yishlikka amr qildi. Yillar o'tib Odam alayhissalom bu dunyodan o'tadigan mahalda jon oluvchi farishta oldiga kelganda Odam alayhissalom "Menga hali 40 yil bor-ku dunyodan o'tishimga" degan ekanlar. Shunda jon oluvchi farishta, "Ey odam, esingdami? Seni yangi yaralganda butun zurriyotingni ruhi ko'rsatilganda seni avloding bo'ladigan Davud alayhissalomga o'zingni umringdan 40 yilni bergan eding" desa, Odam alayhissalom, "Ya men unaqa qilmaganman, yo'q, men unda bermaganman, esimda yo'q" deb tonishni boshlagan ekanlar. Hayotga ishtiyoqidan. Mana shu narsa bizga irsiyat bo'lib o'tgan ekan aslida. Shuning uchun inson bo'lgan ekanmiz, ya'ni nisyondan unutuvchi bo'lgan ekanmiz. Odam alayhissalom shundan bizga inson nomini olib berdilar, unutdilar. Shuning uchun bu ham o'sha bobomiz Odam alayhissalomdan meros ekan. Odam alayhissalomni go'zal suratda yaratib, Alloh azza va jalla Odam alayhissalomga barcha narsalarni ismini o'rgatdi. Qur'onda aytadiki, "Sa'izu billah va allama Adam al-asma'a kullaha." Ya'ni Odam alayhissalomga barcha narsalarni ismini o'rgatdi. Qancha narsa bo'lsa azizlar, to o'sha qiyomatgacha yaralajak hamma narsani ismini o'rgatdi. Quyosh, yer, jins, nimaiki bo'lsa. Shundan keyin Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni farishtalar oldiga olib chiqdi. Ularni oldiga ro'paro qildi va ularga qarab aytdiki, "Ambi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sodiqin." Ya'ni Odam alayhissalomni yaratishlikdan oldin farishtalar yer yuzida qon to'kadigan odamni o'rinbosar qilasanmi degan edilar. Mana shunga javob tariqasida Alloh azza va jalla, "Agar sizlar rost bo'lsa shu gaplaringiz, menga mana bu narsalar nomini aytib beringlarchi" dedi. Ushbu oyati karimada insonga berilgan ilmni cheksiz, chegarasiz ekaniga ishora bor. Bilim darajasi insonda, hatto farishtalarnikidan ham ustun ekani ko'rinib turibdi. Odam alayhissalomning fazlini zohir qilishlik va inson nima sababdan yaralganini bayon etishlik mana shu oyatda ko'rinib turibdi. Farishtalar Allohning bu savoliga qarab, "Sa'izu billah qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim" deb javob berdilar. "Ey pok parvardigor, bizda sen bildirganingdan boshqa ilm yo'q. Sen albatta buyuk ilm va hikmat egasisan" deb javob berdi. Ya'ni ular bu savolga javob bera olmasligini bildirdilar. Shunda Alloh azza va jalla Odam alayhissalomga qarab, "Qola ya adam, ambihum bi asma'ihim." "Ey odam, ularga o'sha narsalarni nomini aytib ber" dedi. "Falam va ambahum bi asma'ihim." Vaqtiki Odam alayhissalom ularga hamma narsani nomini bayon qilib chiqdilar. Birma bir aytib chiqdi. Shunda Alloh azza va jalla farishtalarga qarab, "Estaizu billah, qola alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ard va a'lamu ma tubduna va ma kuntum taktumun." "Men sizlarga osmonlar va yerdagi maxfiy narsalarni sizlarni yashirin va oshkora qilganlaringizni ham bilaman demaganmidim" dedi. Ya'ni Alloh azza va jalla farishtalarga, "Sizlar bilmagan narsani men bilaman deb aytmaganmidim" deb yana bir karra ogohlantirdi.
Ushbu holatdan ko'rinib turibdiki, azizlar, Odam alayhissalom farishtalardan mana shu joyda ilm bilan maqomi darajotlari baland bo'ldi. Bu esa azizlar bizlarga bobomiz Odam alayhissalomga Alloh tomonidan birinchi bo'lib o'rgatilgan narsa ilm ekanligiga dalolat qiladi. Shuning uchun ham bizlarda bu dunyoda ham, u dunyoda ham eng yuksak maqomlarga olib chiqadigan fazilat bu ilm. Farishtalar bu holatga lol qolib turgandan keyin Alloh azza va jalla farishtalarga buyruq berdi. Sa'iz billah va yaqulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu. Alloh azza va jalla aytibdiki payg'ambarimiz alayhi salatu va salamga eslang ey rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni Odam alayhissalom farishtalarga hamma narsani aytib berganlardan keyin Alloh farishtalarga qarab Odamga sajda qilinglar deb buyurdi. Fasajadu. Bas hamma farishtalar sajda qildilar. Illa iblis aba. Magaram iblis yuz o'girdi, vastakbaro kibrga ketdi va kana minal kafirin va kofirlardan bo'ldi. Azizlar, mana shu joyda bir e'tibor beradigan jihatimiz Odam alayhissalomga farishtalarni sajda qilishlikka Alloh buyurdi. Sajda so'zi lug'atda o'zi bo'yin egish, o'zini past olish ma'nolarini anglatadi. Ammo shar'iy istilohda esa sajda ibodatni niyat qilib peshonani yerga qo'yish bo'ladi. Bu joydagi farishtalarni sajda qilish holatlari Odam alayhissalomga sajda qilishlarida Alloh yaratgan maxluqni afzalligiga iqror bo'lish va unga ta'zim bajo keltirish maqsad qilingan. Bu yerda ibodat niyatidagi sajda emas. Buni yaxshi bilib olish kerak, chunki sajda faqat Allohga bo'ladi. Bu tadbirdan farishtalarni sinash, yaxshi va yomon orasini ajratish ham ko'zda tutilgan. Ammo iblis alayhi lana kibrga ketdi, g'ururga berildi va sajda qilishlikdan bosh tortdi.